Har doimgidek ish bor. Moskvada без объем deganga без объем, объем deganga объем. Zuhriddin Musofir kanalida bugun ajoyib ish bor. Albatta, videoga birinchi like bosamiz. Kommentariyada "Omad, Zuhriddin" so'zini yozib qoldirib, kim obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Demak, bugun ish bor. Moskvada, Moskvani центр i Vnukovoda 20 ta odam kerak, ham erkak, ham ayol. Смена si 3600 rubldan boshlanadi, u yog'i 6000, 7000 rublgacha. Xohlagan odam без объем ishlaydi, 3600 minimum, xohlagan odam объем ga maksimum 7000, 8000 rublgacha. Oyligi bir oyda bir marta, ish склад da, комплектовщик, 18 dan 40 yoshgacha bo'lgan, Moskva patenti bor aka opa singillarimiz uchun bo'ladi. Kompaniya taqdim etadi sizlarga yotoq joy, registratsiya, borib kelish, forma mutlaqo tekin. Oyliklari bir oyda bir marta, har 15-число da. Har hafta 3000, 5000 rubldan avans. Puldan muammo yo'q, 200% ishonchli kompaniya. Ish склад da, tezda yordamda tovar yig'iladi. Wildberries склад i. Moskvada деревня Sharapova, Vnukovo rayonida joylashgan. Bu degani metro Vnukovo yoki aeroport Vnukovoni atrofida, деревня Sharapovadagi katta Wildberries склад i. Bu yerga aslida 18 dan 40 yoshgacha chaqqon erkak ayollar kerak. Ishimiz ko'proq объем ga bo'ladi, shuning uchun harakat tez bo'lishi kerak и tezda опыт bo'lishi kerak. Agar опыт bo'lmasa ham, albatta telefon qilaveringlar, sizlarga o'rgatishadi. Без объем da ishlab turaverasizlar, minimum 3600, bu ham 1000 dollar kamida oylik degani. Undan tashqari yotoq, registratsiya, borib kelish, formani ham inobatga olamiz. Bular ham mutlaqo tekin. Eng muhimi, 100% ishonchli русский firma, трудовой договор увольнение gacha kompaniya topshirib beradi. U yoqdan muammo yo'q. Mana shu ishimiz kimga yoqdi? Agar yoqqan bo'lsa, quyidagi ekrandagi nomerlarimizga hoziroq aloqaga chiqinglar va o'zinglar uchun kerakli ma'lumotlarni hamda lokatsiyalarni olib, tezda, bugunni o'zida mana shu ishga borib joylashinglarni so'rab qolgan bo'lardim. Eng muhimi va eng yaxshisi va eng zo'ri Zuhriddin Musofir kanalida chiqadi. Shuning uchun Zuhriddin Musofir kanalidan uzoqlashmanglar.